Do'stlar, vaqtingizni xushvaqt o'tkazmoqchi bo'lsangiz, Latifalar kanaliga obuna bo'ling. Eng qiziq latifalar sizni kutmoqda. Doim kulib yuring. Ssilkasi videoning ostida. Salom do'stlar, bugun men sizlarga oy haqida faktlarni va agar oy bo'lmasa nima bo'lishini aytib beraman. Qani ketdik. Oyga 1969-yil 21-iyulda birinchi marta amerikalik kosmonavt Neil Armstrong qadam qo'ydi. Hozirgi kungacha oyga qadam qo'ygan kosmonavtlar 12 kishini tashkil etadi. Bularning hammasi amerikalik kosmonavtlardir. 1969-yilda Neil Armstrong, Buzz Aldrin, Pete Conrad, Alan Bean. 1971-yilda Alan Shepard, Edgar Mitchell, David Scott, James Irwin. 1972-yilda John Young, Charles Duke, Eugene Cernan, Harrison Schmitt. Oyda bo'lgan kosmonavtlar yerga quruq qaytishmadi. Ular 400 kg oy tuprog'idan ilmiy ekspertiza uchun yerga olib tushdilar. Oyda havo temperaturasi keskin o'zgarib turadi. Bir kunda oyda havo -100 gradusdan +150 gradusgacha keskin o'zgarishi mumkin. Bu esa oyning juda injiqligidan darak beradi. Agar oydagi kraterlarni, oydagi dog'larni ko'rmoqchi bo'lsangiz, oddiy teleskopdan foydalanishingiz mumkin. Oyda havo yo'qligi tufayli u yerda quyosh botganda va quyosh chiqqanda bizning yerimizdagiga o'xshash quyosh botishidagi go'zal shafaqli manzarani ko'rmaysiz. Oy hech qaysi davlatning shaxsiy mulki hisoblanmaydi. 1979-yilda dunyoning 13 ta davlati oyga shaxsan egalik qilmaslik haqidagi shartnomaga imzo chekishgan. Oy 4,5 milliard yil oldin paydo bo'lganida oy hajmi hozirgi holatidan ko'ra ancha katta bo'lgan. Oyning hajmi quyoshdan 400 barobar kichikdir. Lekin bizga oy yer bilan bir xil hajmga o'xshab ko'rinadi. Buning sababi yer bilan oy o'rtasidagi masofadir. Oyda har doim yulduzli osmon, quyosh va yer ko'rinib turadi. Oy har yili 4 santimetr yerimizdan uzoqlashadi. Million va milliard yillardan so'ng oy umuman yerdan uzoqlashib yo'qolib ketishi mumkin. Oy yerdagi tinch, go'zal hayot uchun muhim rol o'ynaydi. Kechalari esa tun malikasi osmonimizni bezab yoritib turadi. Agar oy yo'q bo'lsa nima bo'ladi? Agar oy bo'lmasa tun qop-qorong'u bo'ladi. Daryolar oqmay qoladi va oddiy ko'lmakka aylanib bir joyda turadi. Dengizlar esa bir necha 100 metrga ko'tarilishi mumkin. Bu esa suv toshqiniga olib keladi. Oy yer sayyoramizni aylanishini bir me'yorda ushlab, aylanishini sekinlashtirib turadi. Agar oy yo'q bo'lsa, yer aylanishi tezlashib, bir kun atiga bir necha soat bo'ladi. Bir yilda esa 1000 kundan oshiq kun bo'lishi mumkin. Agar oy yo'q bo'lsa, shiddatli yomg'ir, sellar yog'a boshlaydi va juda kuchli shamollar hamma yo'qni vayron qilishi mumkin. Oy yo'q bo'lsa, issiq o'lkalar darhol sovib ketadi. Sovuq o'lkalarda esa jazirama issiq bo'ladi va yer qimirlashlar ko'p bo'ladi. 1000 yildan beri uxlab yotgan vulqonlar uyg'onib otila boshlaydi va har kuni kuchli uraganlar bo'ladi. Bu esa yer yuzida hayot shaklini buzib tashlaydi. Mana shunaqa gaplar do'stlar. Agar video yoqqan bo'lsa, kanalimizga qo'shiling va videoga like qo'ying va o'zingizning fikringizni izohlarda qoldiring. Hammaga xayr.